shu kunlarda ijtimoiy işte tarmoqlarda malibu ikki rusumidagi avtotransport vositasining yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi ikki ming yigirma ikkinchi yilning yettinchi yanvar kuni davlat raqami belgilarisiz qora rangli malibu ikki avtomashinasini boshqarib ketayotgan noma'lum shaxs cheklangan harakat belgilanishiga qaramasdan qarama qarshi yo'ldan yurib yo'l patrul xizmati xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmay xavfli vaziyatni yuzaga keltiradi shunda yo'l patrul xizmati xodimlari xavfni bartaraf etish va shubhali qoidabuzarni zararsiz lantirish maqsadida keskin chora ko'rishga majbur bo'ladilar xodimlardan biri xizmat qurolidan foydalanib mashinani to'xtatish maqsadida unga o'q uzgan qoidabuzar ushlandi yunusobod tumani yangi shahar ko'chasida yo'lning qarama qarshi tomonidan maliba rusumli davlat raqamlari bo'lmagan avtoulov katta tezlik bilan harakatlanib kelayotgan paytida yo'lni o'rtasiga chiqib diqqat ishorasini berdim to'xtatish maqsadida diqqat schoramizga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirganligi sababli fuqarolar hayotiga xavf solganligi xodimlarni qonun talabiga bo'ysunmaganligi sababli ichki ishlar vazirligini me'yoriy buyruq va talablariga asosan qurol qo'lladim qurol qo'llaganim sababli ko'rilgan chora va tadbirlar natijasida avtoulov to'xtatildi va tuman prokuraturasiga taqdim etildi hujjatlar o'rganilganida ushbu fuqaro ikki ming oltinchi yilda jinoyat ishlari bo'yicha chirchiq shahar sudi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz oltmish oltinchi moddasi birinchi qismi ya'ni transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi yana bilan tugatilgan ikki ming yettinchi yilda esa xuddi shu turdagi jinoyat ishi amnistiyaga asosan yakunlangan demak haydovchi uchun bunday xatti harakat begona emas u avval ham qoidalarni mensimay buzib kelgan bunga yana bir nechta dalillar ham yaqqol misol bo'la oladi jumladan haydovchi o'tgan ikki ming yigirma birinchi yil davomida xavfsizlik kamalaridan foydalanmaslik qizil chiroqdan bo'ysunmasdan o'tish ruxsatsiz tusi o'zgartirilgan oyna o'rnatish transport vositalarini quvib o'tish va yo'l belgilariga amal qilmaslik kabi qoidabuzarliklar sodir etgan buning uchun jami yetti million to'qqiz yuz ming so'mdan ziyod jarimaga tortilgan haydovchidan o'sha kuni qilgan ishining sabablari so'ralganda u quyidagicha javob qaytardi bildirsoyga bordim bitta o'zim o'sha yerda aroq ichdim to'rt kundan beri turgan edim beshinchi kuni bu qimmatli qiladi dedim buim shotini yopamand dedim u uchun yonimdagi pul yetmas edida toshkentga tushishimdan maqsad anai o'zi boshida ichib olib undan normalniroq edim unda shu bilan do'konimdan pul olamanda dedim to'g'ri uyimga keldim o'sha kuni yettinchi yanvar kuni mast holatda bo'lib xodimlar to'xtatishiga qaramasdan qonuniy talablarni bajarmadim lekin qilgan ishlarimdan hammasidan pushaymonman spirtli ichganim sababli o'zimni anaqamga javob berolmay qoldimda rostdan dupul bo'lib qolibmanda ayb manda lekin man bo'ynimga olaman haroq ichiman ivi ichimman keyin vобshe o'chib qolibmanda hayot bir tekis emas uning past balandliklari bor biror bir muammo yoki qiyinchiliklarga duch kelinsa sabrli bo'lish maqsadga muvofiqdir ko'chaga chiqib spirtli ichimlik iste'mol qilib qoida buzish ommani o'ziga qaratish bilan masalaga yechim topib bo'lmaydi yana bir oddiy haqiqat ham borki har qanday jinoyatga jazo muqarrar mazkur holat yuzasidan yunusobod tuman prokuraturasi tomonidan 2022 yil 7 yanvar kuni o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 219 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hozirda ushbu jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda eslatib o'tamiz o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz o'n to'qqizinchi moddasi ya'ni hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish bilan bog'liq jinoyatni sodir etgan shaxs sud tomonidan besh yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin ko'rib turganingizdek shu kungacha yo'l harakati qoidalarini mensimay ularni chetlab o'tishga urinib nafaqat o'zining balki boshqa insonlar hayotini xavf ostiga qo'yib o'zboshimchalik qilib kelgan shaxs endi qonun oldida javob beradi